Zagrada Azaz Kroje! Şunun katta kella kana işlemezdi günün kuru. Yok, 910 değil. Uydakiler nöme değil mi siyasadaki? Akka. Kulizge oğansız oğans. Kulizge sıkmagan ki oğansız. O nasıl? Üstüm o, ben siz vergen bu siz aklımda. Sahnedasiz deb nomlanadi. Lubboy odam siz ham sahnada bo'lishingiz mumkin. Siz to'g'ri kelmayapsiz. Siz bo'lishingiz mumkin sahnada. Lubboy odam chiqadi. Ostiga bilan birga bir qo'yamiz. 2 minut kulmasdan tursanglar, men vaqtga qarab turaman, mana shu burchakda. 2 minut ichida kulmasdan tursanglar, sizlar 100 ming so'm yutib olishingiz mumkin. Guldiroz qarsangizlar 100 ming so'm uchun. Ajoyib. Keyin boshladik. Sahnada Ozod Shukrulloy. Assalomu alaykum. Hamma ga. Rahmat. Rahmat. So. Rahmat. Rahmat. Bilaman bugun hamma prem 100 ming yutaman deb kelgan. Darvoqa iqtisodimiz rivojlanish haqidagi axborot ko'rsatuvlarda aynan mana shu narsani ko'rsatsa bo'ladi, odamlar 100 ming so'm uchun nima qilayotganini. Mana shunaqa kulib o'tiraveringlar, kulmasligi kerak bo'lgan yagona odam sahnadagi odam xolos. Lekin sizlar mazza qilib kulib, dam olib o'tiringlar har holda yakshanba. Pul yutolmadim, lekin bir umrimda kulmay qaytdim lekindir. Sizlar vaqtlaringiz chunki 100 ming so'mdan qimmat. Ну, айрымлар юздан көрініп тұрды, оңа қамас. Лекін, ішаншым көміл, бүгінгі кетчеді маза қылып, ең мұхымы маза қылып дамыламыз. Рахмат. Аке, сахнада тұрадыған адамге, масыла қаттейс? Сахнаға чықадыған қар бір адамнан ілтимос қылардық, фақат, ха? Йоки, йоқ дейшіз. Масыла қаттысам ілтимос қылардыз. Күлдіраз қарсы келемілі біз бошладық. O'rtoq boshliq sumkadan mashinani kaltin topolmadim. Lekin silikon ko'krak chiqdi. Chet eldan olib kiryapmiz deb oxlavordim aka. Nima bitta deydi? İkincisi boşluğda dedim. Ana o gece kızla hop gitken şekiller ki. Bitti aslında yavrum bilindi de özü. Shunday katta kalla qana ishlamasligi mumkin. Bu yindan kindikgacha bo'lgan masofadan jag'dan peshanagacha bo'lgan masofa katta. Sherzod do'st. Tushunaman bugun sen to'ying. Nafsa kepti. 120 kilo bo'lib ketgan qara. Ozganini. Guldiroz qarsagilar vaqt tugadi. Ajoyib. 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 Rahmat turib berganingiz uchun. Ajoyib.
Aka? Pul. To'xta, stop. Kulda deganlar qarshi chalsa? Aka. Tushunaman. Sevgi. Uylanaman deyapsan, lekin do'st 82 yosh. 82 yosh, tushunasanmi? Men niyat aytayotganda uzoq umr tilayolmayman. Lekin oxirigacha baxtli bo'linglar deyman. Ertaga ertalab supa supurayotgan payt kelin deb onang murojaat qilishini o'yla. Hey, qudalarga choy uzatayotgan payt davlinasi ko'tarilib ketsa nima bo'ladi? 82 yosh, Jo'rajon, 82 yosh. 82 yosh. 4 marta. 4 yosh emas, 4 marta katta sandan. Lekin instantsini qilayotgan payti ona iz chaqiring desa xotining yetishing mumkin. Bo'pti. Faqat rasm tushirayotgan payt hassasini qo'yib qo'ysin. Quyosh ne toroq tushgan deymiz, tamam. Sevasanmi uni? Uylanasanmi? Yo'q. Shu yoshga kirib aldandimi bechara? O'n ikki yil birga yurdizlar, 12 yil. Bog'cha bang bo'lgan sani, tushunasanmi? Uni yuragi ko'tarmaydi lekin. O'zi o'tgan kuni shunagim ko'tarmagan, zinapoyadan ko'tarilayotgan payt. Oxirgi marta uni ismini ayt. Da. Wow, tugadi. Afsus. Lekin sizga gap yo'q, malakas. Ismingiz nima edi? Ramazon aka, ajoyib. Mana shu pullar sizga. Biroz qarshilab bilan uzatamiz. Rahmat. Xo'sh, o'rtoq bemor, operatsiya muvaffaqiyatli o'tdi. Ichakdagi hamma narsani olib tashadik. Faqat bir ikkita savol bor edi. Achki. Qanday kirib qolgan u yerga? Lekin chiroylisidan tanlabsiz. Oskar mukofoti. Chegaradan o'tdingizmi deyman. Chunki avtomat Abdulaziz qo'lingni olib o'tur. Ha. Chup tanko deyman-da. Ovoz chiqarayotgan narsa mana shu ekan. Bollarimni olib ketardim-u. Lekin bu ham sizda bir qismingizda endi. Gul
Guldiroz qarsa kelar vaqt tugadi. Ajoyib. Ajoyib. Rahmat. O'zi qanaqa chidadi? Sir bormi yoki prosta kulgili emasmi bu? Zo'rga chidadi. Operatsiyani topdilar. Suvga, suv aytganmiz, to'lash kerak. Nech pul bo'ldi? O'shani to'lab turib, kerak chotib ketsak bo'lmaydimi prosta? Guldiroz qarsagilar, anjon ketdi bu 100 ming so'mimiz. Ajoyib. Zo'r, zo'r. Onasi sen bilan gaplashib olishim kerak. Manimcha to'ydan keyin o'zingni ozgina bo'sh qo'yding. Ajoyib, man nihoyat. Va nihoyat. Taqa pul uchun chiqmaysiz. O'qiysiz kimsiz? O'qiysiz institut. Taksida. Taksida yoki avtobusda? Taksida. Taksida qatnash. Ikkalasi ham. Ikkalasi ham. 100 ming so'm necha kunga yetadi? Bitta praznoyga yetadi. Bitta praznoy 100 ming bir oy, ha? Bir oy taksida. 110 ming. Agar yutsangiz 110 ming, 10 ming so'm men qo'shib beraman bitta praznoyga. Bir oylik ajoyib, Guldiroz qarsak, bir oylik biz tekinga o'tishadi. Faqat o'zingizga bog'liq. Hamma tayyormi? Tayyor bo'lsanglar, biz boshladik. Va mana biz uchrashdik. Durdona, prosta uydagi narsalarni o'g'irlab ketganingga mayli. Prosta uydagilar niyat qilib to'y qilganda tushunasanmi? Uydagilar bilan jinoiy guruh tuzib turmushga chiqib keyin o'g'irlash neefektivmi? Yana o'g'irlagansan-da patiyizga qo'yib qo'ygansan. Olib ketolmagansan. Ya o'g'irlabsan, o'g'irlabsan. Televizor tushunarli. Pilisos tushunarli. Noutbuk tushunarli. 12 yosh jihonimni nima o'g'irlabsan? Jinoyatchi desam hech kim ishonmaydi-da, ishonasam. Molxonadagi eshak nima o'ldirdi sizlar? Eshak bo'lsa, hayotida nimalar ko'rmagan bechora. Uch yil sevaman deb aldab yuruvdingmi? Yo'q. Ha, televizorlarni qaytar xey. Uydagilar niyat qilib kelin qilganlar, tushunasanmi? Asan hamma narsani o'g'irlab ketvording. Militsiyani tovib keldi hali ham. Chegaradan televizor olib o'tayotgan payting. Afsus vaqt tugadi. Durdoniga bir roz qarsagilar. Va'da 110 ming so'm mana 10 ming so'm mana nomimdan. Razman. Aka, men rostni aytaman, men sizni muxlisizman. Ismingiz nima edi? Da, Mirshakar aka, rosta men vaši fanatizman. Qo'yib yubor desangiz, qo'yib yuboraman. Prosta arizasini qaytarib olish kerak ana odamlar, tushunyapsizmi? Endi ertaga o'zingiz o'ylang, Qalampir uzda. Mirshakar Fayzilloyev 200 bosh
200 dona ayollar kiyimini o'g'irladi. Kerakmi sizga shu narsa? Endi ozodlikdan chiqadi u narsa. Qanaqa qanaqa nom bilan tushunasizmi? Mirshakar Fayzullayev ayollarga qarshi. Yo, yana kamerani oldida-da. Kamerani oldida. Qo'lingizga olgansiz, olgansiz. Qo'lingizga sig'magan kiyib olgansiz. Ishonmaysan, kurtkangni o'g'irlab ketibdilar. Lekin militsiyalar topib keldi. Ana o eshikni olib tashab ketibdilar. Militsiyalar aytadi, cho'ntagidagi narsalar hammasi sizniki edimi deydi. Yarim tarolkin sanakimi? Ha. Keyin ichidan qora paketcha chiqdi. Sanakimi? Ha. O'zim ham aytdim, tishlangan pomidor shuniki bo'lsa kerak. Bobur cho'ntagidan 10 ming dollar pul chiqdi. Lekin men tan oldim, unaqa pul ko'taradigan bo'lmas dedim. Yo, saniki edimi? Yo. Hamma narsani bizaga tiqmoqchi bo'ldi-da, men bu paketcha sizlarniki deydi, bu bizaniki emas dedim. Ichidan dezodorant deydi, sizlarniki. Ey, men aytdim, Bobur dezodorant ishlatayotgan bo'lsa emas dedim. Ishonmasangiz hidlab ko'ring. Keyin bilmayman qaydan olgansan, bitta ko'z chiqdi. Butun Man aytdim, Boburjon hasadgo'y bo'la lekin dedim. Yo'q, qo'ygan bo'lsa olgan bo'lishi mumkin. Bobur, bugun 100 ming so'm olsak, ugrilaringda olaymiz. Ha. Vaqt tugadi. Ajoyib. Bobur endi dezarat oladi. Gulroz qarsigilar. Boburjon, tabriklaymiz. Aki 100 ming so'm yutsangiz nima qilasiz? Sizga beraman. Brat, mana sizga. Mana siz tomondaman. Hamma tayyor bo'lsa, vaqt ketdi. Nomat. Qara nima qildim, ushlab ko'rdi. Bu yerda emas. Nig'mat aka, pul bermayman deng undan ko'ra. Bo'ldi, kel, yo, bemalol o'tiring. Yo. Onasi? Bozordan kuylak olib kelibsan, rahmat. Tufli olib kelibsan, rahmat. Hech narsa esingdan chiqmadimi? Bozorda? Yo'q. Militsiyalar qizimizni ketirib tashladi. Qayda qoldiruvding? Zelin sotadigan joyda. Zelin sotadigan joyda bonu tushunibsanmi?
üçüncü bolamız. Hiç bulmasa şunu asırap kolaylık. Şunu yapsam mı? Manam kimdir? Mana dada deyişini kohlayım. Koyan bir tanesini salonda yokatıp geldim. Yani bir tanesini kışlokka borgen de kenalge okur borgen sen. Kuşla tutup katta kılıp kengil tuyu. Sünnet tuyu. Oh, tugadi. Xo'p, bizda endi super o'yin. Super o'yin ostaga super o'yinimiz. Super o'yin qoidasiga ko'ra, taklif qilingan mehmon o'zini devona emasligini isbotlashi kerak xolos. Da, jin emasligini isbotlab berish kerak. Men mehmon bilan kelgan odam va bizga yaqin do'stim yordam beradi. U shifokor obrazida bo'ladi va bu shifokor bugun Islom Karimov. Biroz qarsak, Islom Karimov marhamat sahnaga. Va ostakani oldida devor emasligini, ya'ni jinni emasligini isbotlab turmoqchi bo'lgan inson Rasul 24. Biroz qarsak. Rasul aka, xullas, qo'limizdan kelgancha pul tarqatdik. Menda hozir budjetimda 700 ming so'm pul qolgan. 5 ming ichida bersangiz, barcha pulni sizga olib ketasiz. Agar kul borsangiz, har bitta kulganingizga 100 ming so'mdan minus qilaman. Budjetimiz 700 ming so'm. Hamma tushundimi? Voq ketdi. O'zi, doktor, ayolimni olib kelgandim. Sezdim. Yana o'zini tanolmayaptilar. Yana tanolmayapti. Yo'q. Nima deyapti? Isming nima? Rasul. Lekin ozgina tan olar ekan-a? Qayerdaligini bilmaydi. Qayerdaligini bilmaydi? Sezmaydi. Galitsinatsiya boshlandimi yana? Xo'sh-xo'sh nima deyapti oxirgi paytlar? Hozir nima deb olib keldingiz buni? Bunga mı? Yur dedim. Stand-up klubga olib boraman dedim. Qayerdasiz hozir? Aytdi-ku. Ko'ryapsizmi? Adeleniyasini tanimaydi. Ha. Dorilarini ichatdimi? Yo'q. Nima qilyapti dorilarini? Arag'i chopdi. Nima uchun aroq ichasiz? Onasi? Erkam? Biz seni davolaymiz albatta. Nafisa. Ha, bilinib turibdi. Mana qo'lida hech narsa yo'q, mana bunaqa qilyapti. Rostdan ham sizni davolash kerak. Men qarang, mana oxirgi paytlar nima ish qilyapsiz? Vot, nima ish qilasiz? O'zi siz nima ish qilasiz? Ayt, erkak. Rasul. Ayt. Nima ish qilasiz? Ayt. Rasul oy birinchidan. Ha. Uzr, uzr. Shu yerim bilan. Aha. Nuqul qayqadir borib yuraman. Homilador boshiga. Na. Sekin o'ziga kelyapti, lekin ko'rasizmi? Sekin o'ziga kelyapti, tan olyapti. Faqat farzandlarni so'rang, farzandlarni so'rang. Farzandlaringiz bormi? Rasuloy? Bor. Ko'rasizmi, yo'qligi? Homilador-ku, balkim shuni aytayotgandir. Bordim. Nechta farzandingiz bor? Bitta. Tug'ilmagan hali. Tug'ilgan.
Nima gap unaqa taassurot paydo bo'lgan bolam bor deb. Nima gap? Olib qolsak bo'ladimi? Bir haftaga. Qoladim Adelina deyaptilar erkam. Kerak emas. Kerak emas. Demak siz bundan buyog'iga o'zingizni rasulman demaysiz. Yo'q, aytaman. Agar shunchaki nafisa ayt, men nafisaman. Oylam bor, 8 yildan buyon turmush qurganmiz. Degin tamom. Adelinadan ketaylik biz. Bo'lmasa olib qolamiz biz yana siz. Tushunyapsizmi? 32 yildan beri davolanasiz. Prikolniku. So, qaray. Odamlar xayolida Hayolida sahnada turgandek tasavvur qilar o'zini. Har doim. Ha. Hozir ham qayerdasiz deb so'rangda. Qayerdasiz hozir? Sahnada. Ana, ko'ryapsizmi? Odam ko'pmi? Ishtad o'rtoqlarning ovozi eshitiladi bu yerda. Yo'q, qaysi o'rtoqingiz ovozi eshitiladi? Ha, Nozim. Ko'ryapsizmi? Nozimoydir balkim. Balkim. Hayolida odamlar har doim o'zini mashhur odamman deb o'ylaydi. Yo'q, kimman deb o'ylaydi o'zini? Aktyormi, qo'shiqchimi, tansormi, arab bilmayman, odammi, raqammi? Bir orada dedi, "Men dedi mashhur odamman" dedi. Bir orada "Men 24 man" dedi. Yo'q, kinolarda o'ynayman deb o'ylaydim o'zini. Ha. Tur yildan buyon uydan chiqmaydi. Balkim shunga ketdim ekanlarsa. Ha, oxirgi o'ynagan kinoingiz qanaqa? Shunaqa. Kinoda o'ynamaysan-ku, o'ynaysan. Yo'q, kinoda ham o'ynaysiz. Vaqt tugadi, Gulroz qarsaklar. Ajoyib, ajoyib. 700 ming so'mdan nech pul qoldi deb o'ylaysizlar? Yo'q. 100 ming so'm. 100 ming so'm. Normal. 6 marotaba kulib yubordingiz. Normal, ham kulib. Rasul aka yoki Rasulloy aka bilmadim. Rasul aka. Rahmat, maketoring. Da. Da, o'zingizdan qo'yganlashingiz mumkin. Rahmat, dasturimizga kelganingiz uchun. Rahmat. Mikrofon qolsin. Rasul aka guldiroz qarsaklar. Bu siz sahnadasiz degan loyiha va bu birinchi son edi va mana shu birinchi sonni hammalaringiz ishtirokchisi bo'lganlaringiz uchun rahmat. O'zingizlarga Guldiroz qarsaklar, o'zingizlarga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Albatta keyingi sonlarida ham kelinglar, maza qilib kulishinglar, dam olinglar. E'tiboringiz uchun rahmat. E'tiborlar uchun rahmat va bitta narsani iltimos qilardim, buni kameraga qarab aytaman. Mana shu kanalimizga obuna bo'ling, chunki bizda har xil ko'rsatuvlar chiqadi. Bitta bu bilan to'xtab qolmaymiz, chunki bizda sahna bor ekan, biz hech qachon to'xtamaymiz. Hozircha shu, sizlarga kattakon rahmat. Keyingi hafta yana ko'rishamiz. Sog' va salomat bo'linglar.